Малымки, Өзбекистан Республикасы президенті қарары білен кәсіп-қонар колледжлері техникумлерге айлантырылмақты. Ва 2020-2021 оқу елі үчін қабул параметрлер хам тастықыланген. Мұхбірімізнің хазіргі лавқасы Ташкент шахырдаги Абу Али ибн Сино номыдаги бірінші республика жамаат саламатлығы тіббиот техникумдан тайырланген. Ва онда жари оқу еліге хазірлік көріш, давам етеоткен онлайн худжет тапшырыш жарайонларге айт саваларге жауап алыш мүмкін. Birinchi Respublika tibbiyot kolleji ham joriy yildan texnikum sifatida faoliyat olib boradi va ayni paytda bu bo'yicha tayyorgarlik ishlari olib borilyapti. O'quv dargohida ta'lim olishning har bir jarayoni bo'yicha kerakli o'quv jihozlari, sinfxonalarda amaliyot va nazariya uyg'unligida muhit shakllantirilgan. Shu o'rinda ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol: kollej bilan texnikumning farqli jihatlari nimada? Texnikumni bitirgan yigit-qizlarimiz qanday imtiyozlarga ega bo'lishadi? Bizning birinchi Respublika tibbiyot kollejimiz jamoat sog'lig'ini saqlash texnikumining nomi bilan qayta tashkil etildi. Texnikumni muvaffaqiyatli bitirgan bitiruvchilar o'zini sohasi bo'yicha tibbiyot oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat yo'nalishiga kirish imtihonlarisiz yakka tartibdagi suhbat asosida ikkinchi kursga o'qishga qabul qilinadi. Texnikumni bitirgan bitiruvchilarimiz yana masalan hamshira ishi yo'nalishida umumiy amaliyot hamshirasi tayyorlanadi. Demak, o'qish muddati 3 yil. Umumiy amaliyot hamshirasi mutaxassisligi bilan chiqadi. Demak, bu xalqaro ta'lim standartining 5-chi darajasiga mos keladi. Bitiruvchilar tibbiyot muassasalarining barcha yo'nalishlarida o'z faoliyatini olib borishi mumkin bo'ladi. Shuningdek, texnikumlarning kollejlardan yana bir farqi bu tashkiliy jihat bilan bog'liq. Texnikumlar oliy ta'lim muassasalari huzurida tashkil etilgan, kollejlar esa vazirlik va idoralar huzurida faoliyat yuritadi. Texnikumlarga kamida umumiy o'rta ma'lumotga ega shaxslar o'qishga qabul qilinadi. O'qish ta'lim yo'nalishining murakkabligidan kelib chiqqan holda kamida 2 yil davom etadi. Bu yil texnikumlarga 70048 nafar o'quvchi qabul qilinishi kutilmoqda. Shulardan 60849 nafari to'lov kontrakti asosida tahsil oladi. Ayni paytda mazkur texnikumda ham onlayn tarzda hujjatlarni qabul qilish jarayonlari kechmoqda. Hujjatlar esa texnikum.edu.uz sayti orqali amalga oshirilyapti. Qabul jarayonimiz 25 avgustdan boshlandi. Onlayn qabul boshlangan 25 sentyabrgacha davom etadi. Butun respublika bo'yicha hamda chet el fuqarolarini ham hujjatlarini topshirishlari mumkin.